Do'stlar, bugun har xil ya'ni 3 dona narsa qurganman. Shu uchalasini ko'rib chiqamiz. Baho berasizlar, to'g'risi maqtangim keldi mana. Mana bunaqa qayiqcha o'tishicha qiyin endi. Mana baylangan arqonlarga e'tibor beringlar. Yelkanlar, bayroqlar, ular shu kemacha. Birinchi qurgan narsamiz. O'zim ko'zimga eng chiroyli ko'rinib turganlardan shu. Keyin bitta PvPda hech baloni eplanmaydigan bot. Basharasiga e'tibor bermaslar. Qalqon, qalqon yaxshi. Arkasida qilich, qo'lida qilich. Mana bu yoqda esa bu yoqqa endi piyoda yugurib borish kerak. Arkada elitra. Uni kiyib olamiz. Yo'llar va qurol ko'tarib bo'lmaylik. O, kutib olishar mumkin. Kirib boramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum fermerlar. To'g'risi hech kim yo'q, men salom beryapman. Bu generalimda drop. Aytga hujum qilamiz, betga hujum qilamiz deb qo'yadi xolos. Shunaqa joyim. Minoralar, fermalar. Do'stlar, bularda qurishni xohlasalaring keyin alohida video qilib ko'rsatib chiqaman. Mana hamma yoq mana bunaqa. 5 ta like, 5 ta juda kam. 10 ta like yuboringlar. Do'stlar, obunachi umuman ko'paymayapti, tezroq ko'paysin. O'rta darajada bir yildan oshdi shekilli YouTube ochilganiga YouTube nima deydi? Akkauntim xullas. YouTube kanalim. Endi 52 ta obunachi bo'ldi. Davay do'stlar. Biz ham bir qachon 1000 ta bo'ldik, 10 000 ta bo'ldik, 100 000 ta bo'ldik, 500 000 ta bo'ldik, million bo'ldik deymiz. Mana bu joylarda yaxshilab e'tibor berish kerak. Mana u ham endi sal tuzukroq bo'lib qoldi. Boshida g'irt g'alati qilib qo'ydim. Manimcha buni oyog'ini orqaga olish kerak. Endi yaxshi. Mana kema eng chiroyli tuyulay turgani o'zimga. O'shaning uchun ham shundan boshladim. Mana yerga ham bir bola qo'shish kerak. Bo'pti do'stlar, yaxshi qolinglar. Shu edi bugungi sizlarga ko'rsatmoqchi, ya'ni maqtanmoqchi bo'lgan narsam. Bo'pti do'stlar. Xayr, yaxshi qolinglar. Buni o'zi nima qilsa bo'ladi? Open chiqyapti. Bunga qilich berib bo'ladimi? Qilich bersam haligi Vex mana shunaqaga aylanib qolmaysanmi? Qilich ko'tarib yurayotgan bo'lsa. Menimcha bu o'lsa shunaqaga aylanadi. Xayr bo'pti o'zi. Xayr deyishim. Nechinchisi bilmayman, obuna, like tezroq bo'ylar endi. Yangi hardcore video tayyor turibdi. O'sha qo'yiladi agar darrov yig'ib bersalaring. Do'stlar, o'ta zerikdim. Bo'pti, yaxshi qo'yiladi endi.